بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bir insan var, aqli noqisroq. Namozlarni boshlagan, Allohu akbar deyishni biladi, qolgan narsalarni qiroatlarda bilmaydi. Qanday namoz o'qisinlar debdilar. Avvalam bor, agar aqli noqislik darajasida, mana shu hech narsa mutlaqo kallasiga kirmaydigan darajada, o'zini tanmaydigan darajada aqli noqis bo'lsa, bu inson o'zi majnun deyiladi, shariatning hukmi undan ko'tariladi. Ya'ni Alloh uni javobgar qilmaydi. Arba'un yawm al-qiyama degan hadis bor. To'rt toifaning ishi qiyomatga qoladi. Shulardan biri majnun. Ya'ni uni ishini Alloh qiyomatda hisob-kitob qiladi, qiyomatda imtihon qiladi. O'sha yerda Alloh unga sinov jo'natadi. Agar haqiqatda shunaqa o'zini ham o'zligini ham tanimaydigan majnun bo'lsa. Ammo bu yerda hozir aqli noqisroq deganda shunchaki masalan bir zihni noqis degan ma'noni nazarda ko'zda tutgan bo'lsalar, ya'ni shu aqli kirdi chiqdi bo'lib qolgan go'yoki mana bunda insondan haqiqatda shariat hukmi ko'tarilmaydi. Inson endi qudrati nimaga yetsa shunga qarab namoz o'qish kerak. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Alloh biror jonni toqatdan tashqariga yuklamaydi. La yukallifullohu nafsan illa ma ataha. Alloh biror jonga o'zi bergan qudratdan boshqasiga unga yuk tushirmaydi. Endi mana bu inson Allohu akbar deb quloq qoqqandan keyin Fotihani bir narsaga yozib olib bo'lsa ham o'qish kerak, agar o'qish yozishni bilsalar. Iloji yo'q, hech bo'lmaganda Fotiha surasi o'qilish kerak. Man lam yaqra bi Fatihatil kitob fala salata la. Rasululloh hadisda aytganlar, Fotiha surasini o'qimagan odamning namozi namoz emas deganlar. Shuning uchun bir narsaga yozib olib bo'lsa ham o'qiveradi, chiqisi yo'q. Kitobga qarab namozda o'qish joiz. Oyisha radhiyallohu anhoning onamizning bir qullari Qur'onga qarab imom o'tgan. U kishiga iqtido qilganlar. Agar o'qish yozishni ham bilmasa, qancha vaqt ketsa ham bu kishi harakatda bo'lish kerak. Mana shu Fotihani yodlatishga birov uni harakat qilish kerak. Fotihadan boshqa narsalar inshaalloh bu farz emas. Zam sura qilishlik ham, ruku sajdadagi tasbihlar ham bular farz emas. Qolgan amallarni keyin yotib turib shunchaki bajarib, o'zicha bir duolar qilsa ham bo'laveradi inshaalloh. Shu darajada agar aqli yo'q bo'lsa, yodlolmasa, o'zi bilgan duolarni qilib qolganlarni o'qiveradi. Alloh alam.